Assalomu alaykum, amaki. Va alaykum assalom. Somsa bormi? Bor somsa, mana. Mana shu lagandingiz nechta? Uka, sen dinozavrmisan? Yeyolmaysan, beri ko'p juda. Hammasini biring yeyman. To'g'ri, bo'ldi. Agar mana shuni beraman, yeyolsang, senga tekin. Yeyolmayotgan bo'lsang, ikki hissa to'laysan. Kelishdikmi? Kelishdik, amaki. Onasi yeb seni dinozavrmi? Hammasi yeb qo'yishaydi hali. Mana uka, olib keldim. Sos bermaysizmi, amaki? Beraman uka, hozir beraman. Mana uka. Aba kamku, amaki. A sen yever, yetmasa bir satın olib kelaman senga uka. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'zlari maston, sening oydek jamolingni birovga. Ha uka, qanday yeding buncha narsani? Odamlar yeydi, amaki. Sen odamda emas, sen molda yebsan-ku uka. Amaki. Yana bormi somsa? Bu dinozavr hozir yana bor desa, mani xonavayron qiladi. Yo'q, boshqa yo'q.